Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Aha. Mashina o'chib qoldi shunday uyda. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bolachalar qarab qoluvdi-da. Bemalol aka. Kelay Bo'ldi. shunday aytib bersan. Bo'ldi, bo'ldi. Usta keldimi? Bugun to'g'irlanishi kerak-da. Ertaga xizmatga chiqib ketamiz dadasi. 9da to'yxonada bo'lishimiz kerak. Yo'l ham bor. Tuzatmasak bo'lmaydi. Bitta akkumulyator qo'yolmaydi ekanmi? Qancha topsang shuncha kam, oz tuyular ortig'i. Ming yamama ro'zg'orning yamalmaydi yirtig'i. Kuch borida qurib ol, davru davron surib ol. Meni o'ziga rom etdi shum taqdirning tortig'i. Tirikchilik sen sababli, ona mehri yot menga. Ey! Onam bilan g'arib kulbam saroydek obod menga. Butun molu davlatimu bor bisotim olganda. Onam bilan gaplashgani bir daqiqa soat menga. Onam bilan gaplashgani bir daqiqa soat menga. Ey, rahmat, tanib qoldim opa sizni. Voy, молодец lekin. Tanib qoldim. Kutilmaganda. Yaxshi ko'rardim. Agar to'y demaganingizda, lekin men sizni tanimardim aka. Rostdan? Ha, rostdan. Keyin qaradiki, e'tibor berdim sizga.